Assalomu alaykum. Men Qo'ziyev Sardor, Data ta'lim stansiyasida ta'lim bo'limi rahbari bo'lib ishlayman va shu bilan birga ofis dasturlarini ishlash, foundation hamda yangi ochilgan no-coding kurslari bo'yicha o'qituvchi hisoblanaman. Kursi bu low coding yo'nalishini, ya'ni IT'dagi low coding yo'nalishini bir qismi hisoblanadi. Low coding degani bu kam kod yozish orqali dastur yaratish. Endi no coding deganda kod yozilmaydi degani emas, ya'ni bundan kod yoziladi. Qachon desa, bizani dasturimizni logik qismini, ya'ni mantiqiy qismini, hisob-kitob qismini yozganda kod yoziladi. Qisqa bo'lsa ham yoziladi. Lekin dastur faqat logik qismdan emas, tashqi ko'rinishdan ham iborat. Aşı taşkı görünüşü üçün umuman kod yazılmıyor. Bize bilemez web dasturlaşmasın, Android dasturlaşmasın, onlar da dizayn üçünen alakada kod yazılır. Yani knopkeni çıkarış, işte animasyalar üçün. Aynen no coding'de şu narsalar üçün kod yazılmıyor. Bunlar tayyor şablonla buladı. Şu tayyor şablonlarını koyup arka kısmını, yani back kısmını, backend kısmına kod yazılır halas. Hop, no coding kursini kod bilan ishlanadigan dasturlar sohasi bilan nima farqi bor degan bo'lsak, hozir aytgan asosiy farqi shu. Ya'ni dizayn qismida kod yozilmaydi, lekin backend qismida kod yoziladi. Backend qismiga keladigan bo'lsak, backend qismida deyarli bir xil ishlaydi. Kod yozib backend yozgandan ko'ra no codingdagi backend ancha oson bo'ladi. Masalan, backend qismida qurilmalar bilan ulanadigan joyi bor. Yani API almashtiradi dedi, yani dasturlar arasındaki bağlanış meselesi var. No coding'de bu juda sodda hisoblanadi ve oddiy bir ikki knopkani basgan holatda onu tayyorlab qo'yish mumkin. Keyingi ustunligi shundan iboratki, agar siz startup bo'ladigan bo'lsangiz, toza ish boshlagan bo'lsangiz, no coding'da yozilgan dastur ham sizga arzon tushadi, ham tez bitadi, ham xatosiz ishlaydi. Nima uchun xatosiz desa, chunki biz no codingda Google Sheet va App Sheet platformasidan foydalanamiz. Siz biror bir dastur yaratadigan bo'lsangiz, xato chiqish ehtimoli dimkan. Platformalar Google'ni güçlü programmistlari tomonidan oldindan tuzib, xatoliklarni, kamchiliklarni to'g'irlab qo'yilgan. Shuning uchun butun dunyo bo'yicha no coding yo'nalishida jarayonlarni bir dasturda ko'rish xohlasangizlar, bu no coding kursi eng yaxshi tanlov hisoblanadi. Yana bir farqli tomoni shundan iboratki, no coding kursida Google'daki dum ko'p servislar, ya'ni Google o'zining tegishli bo'lgan servislar bemalol bir-biri bilan, ya'ni ekotizim bo'lib, bir-biri bilan ulanadi. Undan tashqari, boshqa servislar bilan ham kontaktlarni ulash mumkin. Ashu tomondan zo'r. No coding kursini biz aynan App Sheet'dan emas, Google Sheet'dan boshlaymiz. Sababi Google Sheet'ni o'zinda bir oldin avtomatik hisoblovchi jadval yaratib, buni keyin dastur ko'rinishini o'tirib berishimiz mumkin. Kelajak haqida aytishim mumkin. No coding kursi gundan-guna toza pluginlar, toza extensionlar, toza imkoniyatlar bilan qo'shilib kuchayib bordi. Bundan tashqari no codingga yaqinda chat GPT ulandi, ya'ni sun'iy intellekt yordamida no codingdagi ayrim funksionalliklarni kuchaytirish mumkin. O'tgan kuni men bir narsani tekshirib ko'rdim. No codingga yangi script qo'shildi, ya'ni kod qo'shildi. GPT degan, ya'ni chat GPTning kodi qo'shildi. Bu kod orqali siz so'zni ma'nosini, ya'ni pozitivmi yoki negativmi aniqlab beradi. Sizga kelgan savolni pozitiv negativlikni aniqlab beradi. Bu narsa günda soat sayin rivojlanib ketadi. No coding kursi aslında hamma uchun desa bo'ladi. Biror bir toifadagi odam uchun degan narsa yo'q. Hamma o'rganib biladi. Lekin istisno holatlar bor. Masalan, matematikadan minimal bilim ega bo'lishi kerak, sababi u sonlarni tushunib bilishi kerak. Sonlarni sunda amaldan tashqari hali u sonlarni turlarini bilishi kerak. Masalan, butun sonlov, kasr sonlov, shu sonlarni ozgina tushunsa, foizlarni topib bilsa, hech bo'lmaganda bu kursda natib biladi. Ikkinchisi, dasturlasha qiziqishi kerak. Shunda shuni xohish bo'lish kerak, biror bir jarayonni avtomatik dasturga o'tirish uchun shu soha qiziqishi bo'lsa bo'ldi. Hamma uchun tavsiya etsa bo'ladi. Yana bir zo'r tarafi bor, ya'ni yaratilgan dasturlar haqida men aytchaq edim. App Sheet platformasiga kirgan vaqtimda App Sheet Galleria degan joyi bor. App Sheet Galleriasida Google'ni o'zining dasturchilari, ya'ni no coding bilan shug'ullanadigan dasturchilari tomonidan yozib qo'yilgan dasturlarni nasi chiqadi, spiskasi chiqadi.
Shu yerdan o'sha olingan dasturni, ya'ni yasalgan dasturni olib turib, bemalol o'zingiz ketib ham ishlatishingiz mumkin. Birinchidan, ular 100% tekin hisoblanadi. Ikkinchidan, o'zingizga u dasturni moslashingiz mumkin. Ichiga kirib kodlarni o'zgartirsangiz bo'ladi. Endi yaratilgan dasturlarga keladigan bo'lsak, o'rtacha tipdagi istalgan biznes jarayonini bemalol avtomatlashtirish mumkin. Masalan, task managerlar yaratish mumkin. Masalan, time management uchun alohida dastur yaratsa bo'ladi. Finansiy boshqaruvni, masalan, moliyaviy boshqaruv uchun istalgan turdagi dasturlarni qilsa bo'ladi. No coding kursimda bir vaqtni o'zimda ham mobil, ham veb ko'rinishda, ya'ni desktopdan, webdan ishlaydi. Bir vaqtni o'zimda ikki xil qurilmani dastur yaratsa bo'ladi. Shu tomondan plus tomoni. Mobil deganda bizada Android va iOS bor. Undan ichki bo'ladi desa, yo'q. Bir yaratgan vaqtimda iOS ham o'qiydi, Android ham o'qiydi. Misol uchun coding bilan yozilgan dastur uzoqi bilan masalan 3 oyda yozilsa, no codingda shuni 2 yoki 3 kunda yozsa bo'ladi. Agar sizda dasturlash bo'yicha bilim bo'lsa, masalan, oldin coding bilan shug'ullanib yurgan bo'lsangiz, no codingga kirib ketish siz uchun dim qulay bo'ladi. Chunki data bazalar bilan ishlash, unda ko'nikmasi bo'ladi. Kod yozish bo'yicha ko'nikmasi bo'ladi. No coding va shunchaki bir katta bir qulayliklarni keltirgan bir platformadan tuyuladi. Va tezroq, yaxshiroq dasturlarni yaratsa yordam beradi. Freelance bo'lib ishlasa bo'ladi bemalol. Agar til biladigan bo'lsa, Upwork yoki Quark, Fiverr saytlarini kiradigan bo'lsangizlar, shu yerda AppSheet deb yozsangizlar, AppSheet deb yozadigan bo'lsangizlar, qidiruvni AppSheet bo'yicha nalar tushadi, zakazlar tushadi yoki Google Sheetda bo'lsa. Bizlardagi no coding kursini ish rejasi shundan tuzilganki, bu kurs 3 modulga bo'lingan. 3 modulni. Birinchi modulinda o'quvchi Google Sheet va Excel bo'yicha mutaxassis darajasini chiqadi. Ikkinchi oyini o'qiydigan bo'lsa, Google Sheet va Excel bo'yicha master darajasini chiqadi. Uchinchi oyini o'qiydigan bo'lsa, bu Google Sheet bilan Exceldan tashqari oy va bu oyda siz no codingdagi shu AppSheet va Google Sheetdan foydalanib, siz mobil veb ilovalarini yasab biladigan dasturchi bo'lib chiqasiz.